o'zi desin aylab iltifot. Jannat senga bo'lsin ey qulam. Rahmon ismin aytib top vafot. Alloh uchun o'rangan gulam. Hijobinga osilgan zotlar jahannamda abadiy dodlar. Bir kun tugar fitna fasodlar. Alloh uchun o'rangan gulam. Qalbing ekan bamisli shisha. Sindirdilar qilmay andisha. Senga ibrat bo'lsin Oyisha. Alloh uchun o'rangan gulam. Farishtalar ketmas qoshingdan. Toki ro'mol tushmas boshingdan. Nur ichrasan 9 yoshingdan. Alloh uchun o'rangan gulam. Soching rangi sariqmi qaro? Faqat yoring bilar el aro. Qop qilmasin yelkangni yaro. Alloh uchun o'rangan gulam. Men ham haq uchun buktim tizlarim. Mozor boshda tugar izlarim. Itagingdan tutsin qizlarim. Alloh uchun o'rangan gulam. Muallif Abdurrahmon Mishayan.